Assalomu alaykum, Tepaqo'rg'on chorva kanali obunachilari, aka ukalar, qo'chqor ishqibozlari. Akalar, bugunga ham bir 4 dona, 5 dona qo'chqorni juda ideallaridan kelgan, juda udorlaridan inshaalloh qo'ldan kelgancha ma'lumotini beramiz. Xo'p, obunachilar, bugun hafta kuniga juma, hammaga juma ayyomi muborak bo'lsin. 7 avgust 2026-yil, manzilimiz Namangan viloyati, Namangan tumani, o'sha arzonchi оптом chilar qishlog'i, Tepaqo'rg'on qishlog'idan video съёмка ni olib boryapmiz, akalar. Obunachilar, birinchi partiyasiga qo'chqorni mana bunaqa qorasini juda bir idealidan, стойка lari, hamma yo'g'i мощный sidan, yosh yosh dumbalar, разрез lik tikka raketa dumba, to'shlari oldilari keng, костяк lar o'ta мощный sidan, akalar. Buni bo'lmasam ma'lumotini berishdan oldin, akalar, sizlarga kim bunaqa qo'chqorni ideallarni chiqaryapti desalar, o'sha o'zimizni arzonchi оптом chi ukam Dilmurod bo'ladilar. Dilmurod, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, obunachilar. Va alaykum assalom. Aka, oldingizmi? Ha, rahmat. Qo'chqorni bugun ham dahshatini olib kelib qo'yibsiz va Qo'chqorlar turish gullardan kalla ham kelgan, kobra kalla ekan. Obunachilar, umumiy ko'rinishi bu. Kallaga e'tibor beringlar, kalla o'ta мощный sidan, kobra kalla akalar mana. Tush mana, общий ko'rinyapti. Ag'am, bitta aylantiringchi. Shashti baland ekan, ha, shashti o'ta. Shashti baland. Qo'yga qarashlari ham zo'r. Qo'ygan qarashlar sinovdan o'tganmi? Sinovdan o'tganmi yo'qmi? Mana, akalar, qo'chqorimiz. Unday bo'lsa, buni ma'lumotini berishni boshlaylik. Akalar, buni костяк idan berayin ma'lumotini. Mana, obunachilar, костяк lar o'ta мощный, stakan tuyoq mana. Buni erta bahorgacha qo'shaman ta, keyin yana adirga ham qo'yib yuboraman degan akalarimizga bemalol tavsiya qilaveradigan stakan tuyoq, unaqa sharpayib ketmagan tuyoqlari ham mana. Akalar, yuzni qaranglar, yuzni. Oldi, mana tushlari, oldini kengligi, akalar, mana. Buni qarang. Mashalloh. Oldi yengligi ham mana qarang. Junlari ham, akalar, qirqma jun deydi, mana simjun variantida mana, akalar. Simjun o'ta мощный sidan, dumbalari mana bunaqa разрез lik raketa dumbadan. Mana разрез i ham, и разрез yo'q ekan. Obunachilar, сердечка dumbadan ekan bu, o'sha o sizlar bopidan bichilmaydiganini. Mashalloh. O'ta мощный sidan ekan, mana shu yerlar juda chiroyli bo'ldi. Haqiqiy hisorini zo'r ekanda bular, akalar. Sirg'alari ham bor oldin aka mana. Buni qaranglar, hamma junlari qirqmaligi, костяк lar отдельный. Bu mana bunaqa sirg'asi, akalar, отдельный тема. Kalla formalar qaranglar, turishdi. Yosh oyligi qanaqa, Dilmurod, buni? Qo'zidan ikki tishga o'tdi bu, G'aljon aka. Qo'zidan endi ikki tishga o'tgan varianti, ha? Ko'rindi, ikki tishga endi o'sib. Oldini kengligini qaranglar, mashalloh. Obunachilar, mana qo'chqorimiz o'ta ideal holatda ko'rinyapti. Shashti baland o'ta. Qo'y baslarni o'lchab ko'rsataylikchi. Bo'ldi. Metrni qo'yingchi. Oyog'ini to'g'irlab olinglar. Bo'ldi. Obunachilar, mana metrimiz mana yerdan balandlik, akalar. Mana ko'rinyaptimi? Mana shu metrga ko'ringaniga savdo qilasiz. Qo'lingni qo'ychi. Mana, akalar, ko'rinyapti. Ana shu metrga ko'ringaniga savdo qilasizlar. Qo'chqor ideal holatda, uzunligiga ham bitta qo'yib yuboringlarchi. Mana uzunligi, akalar, bo'ynidan mana qo'chqor kvadrat, akalar, o'ta мощный. Lekin boshqacha qo'chqor ekan, ey. Obunachilar, bu bizni territoriyamizda, vodiy territoriyasidagi obunachilarimiz ko'rsalaring, akalar, lokatsiya tashlab beramiz. Kelib tepasida ko'rib olganga yetmaydi. Qo'chqor o'ta мощный lekin. Qo'chqorlar serob, ishlaringni bitirmasdan qo'yib yuboramiz inshaalloh. Kattalari ham, gigantlari ham bor. Bu ham hali ektish narsa, 95 плюс da bo'yi. Uzunligi ham shunaqa. Qo'chqor qilaman degan aka ukalarimizga hali u birdan o'tib ketadi inshaalloh. Bu hali 4 tish, 6 tish bo'lguncha o'sadi. Dilmurodjon, buni asosiysi narxida-ta. Bu, G'olibjon aka, 1400 ga xayr qilib beraman buni. 1400 dollar. Ha. Telefon qilsa chiroyli qilib o'tib beriladi. Telefon qilib, Tepaqo'rg'on chorvada ko'rdim, Dilmurodjon. Mana shunaqa zo'r qo'chqor chiqaribsiz ektish. Xayrini qancha qilib berasiz degan akalarimizga qancha qilib oladi xayri? 50 dollar xayr qilib beraman, G'olibjon aka. 50 dollar xayri bor, inshaalloh. Obunachilar, mana aloqaga chiqaverasizlar, videoni tagiga nomerni qoldiramiz. Unday bo'lsa, keyingisini ma'lumotini berishni boshladik, akalar. Obunachilar, ikkinchi partiyasiga qo'chqorni mana bunaqa idealidan, akalar, o'ta мощный sidan qaranglar. Kalla formani, дерзкий ligiga bitta e'tibor berasizlar. Mashalloh, mana, akalar, qo'chqor. Kallani qaranglar, kalla. Горбонос lar. Kastiyaklar akalar mana. Bugun yoshlar o'sha yoshi yosh, puli yengil, o'zi sifati o'ta мощный lardan akalar. Dumba разрез larini qarang, mana dumba разрез ni. До конца dumba разрез, до конца masakansan degan joyidan akalar. Qo'chqorimiz umumiy ko'rinishi. Dilmurod, bu yosh oyligi qanaqa? Bu ham ikki tishga o'tdi. Qani bitta ko'rsating tishini. Hozir. Makkasini yovurar ekan ha. Ha, jonivor qarang. Yeyish ham zo'r. Bo'ldi, ikki tish ko'rindi. Voy, oldini kengligi. Oldini kengliklari akalar. Qo'chqor спортивный holatda mana. Dumbalari ham o'ziga kelishgan avvaligi yuribdi-yu, Raminda qo'chqor yuribdi, Gold o'shani kserokopiyasi bu ham akalar. Bitta qo'yingchi, metrda bo'y bastlarni o'lchaylikchi. Obunachilar, mana bo'y bastlari yerdan balandlik akalar. Mana. Ko'rindimi? Mana shu metrda ko'ringaniga savdo qilasizlar. Uzunligi ham bitta qo'yib yuboring. Uzunligi mana akalar bo'ynidan mana mashalloh. Qo'chqorimiz uzunligi uzun ekan lekin. O'ta ideal holatda ekan akalar mana. Qo'yga qo'shamiz degan obunachilarimizga hozir rosa qo'yga qo'shadigan sezon keldi. Tasallat qo'shib yuborsa bo'laveradigan shashti baland variantidan. Dilmurod, bu narxini yengil qilib beraman degansan. Qani bir obunachilar ham chiroyli qilib aytingchi bu narxini. G'olibjon aka, buni 1200 ga xayr qilib beraman buni. 1200 dollar. 1200 dollar xayri bor buni. Telefon qilishsa xayrini qilib ishlarni bitiriladi inshaalloh. Xudo Ha? xohlasa. Доставка si O'zbekiston bilan yetkazib beriladi. eshiklari bo'lsa bo'ldi, olib borib Ha. beriladi. Ha? Hozir Obunachilar uyga borganda qo'chqorni ko'rib, keyin pulini sanab berib olib qoladigan variantidan akalar. Unday bo'lsa biz keyingisini ma'lumotini berishni boshladik. Ular 3-partiyasiga mana bundaqa kashtandi o'ta idealidan, junini o'zi to'kadiganidan, dumbasi ham сердечка, simjun, xullas qancha maqtasang shuncha kamidan akalar. Ko'rinyaptimi? Mashalloh deb yozib qo'yasizlar akalar kommentariyaga. Buni qaranglar, ey, obuna bo'lmagan bo'lsanglar obuna bo'lib qo'yinglar, boshida aytish esimdan chiqib qolibdi. Tez obuna bo'linglar, mana bundaqa ideallarni chiqarganimizda birinchilardan bo'lib sizlarga boradi inshaalloh. Buni qaranglar simjunligini mana. Qo'chqor simjun, kastiyaklar o'ta dahshat, dumbani qaranglar akalar. Сердечка, bichilmaydigan orqa oyoq kengligi, bellari, mana obunachilar bellarini qarang kattaligini. Ayiq polvon. Oldi mana. Oldi mana kengligi, to'shi. Qo'chqorim просто sal chorsroq turmayapti akalar. Lekin o'ta ideal holatda buni qarang. Buni qarang. Mashalloh. Dilmurodjon, ma'lumotini berishni boshladi. Yosh oyligi qanaqa buni? 4 tishga o'tdi bu yangi. Ikki tishdan 4 tishga o'tdi. Ha, Ha? Qani bitta tishini ochib ko'rsatingchi. Bo'ldi, ko'rindi. 4 tish qo'chqorimiz. Стойка lari akalar hamma yoq juda o'ta мощный qo'chqor chorslik qilib ozgina turmayapti, lekin qo'yga qo'shaman degan obunachilarga tavsiya qilamiz. Qo'zisi ham o'ta yiltir bo'lib tushadigan variantdan akalar. Qani bitta metrda qo'yingchi, bo'y bastlarni o'lchab ko'rsataylikchi. Mana obunachilar metrimiz yerdan ko'rinyaptimi? Oyog'ini to'g'rilab. Mana metr yerdan balandligi akalar mana. Mana shu 90 plyusda ekan akalar. Metrda ko'ringani savdo qilasizlar. Uzunligi ham bitta qo'yingchi. Uzunligiga akalar mana. Bo'ynidan o'tadi, qimillatmay tur. Mana uzunligi obunachilar 95 plyusda akalar. Почти metrga boryapti. Dilmurodjon, buni asosiysi narxida G'olibjon aka, buni Ha, 10 millionga obunachilar. xayr qilib beraman buni. Kelishtirib. 10 millionga xayri bor buni Xayri Dilmurodjon. bor 10 millionga. Telefon qilishsa ishlarini bitirasiz xudo Bitiramiz xohlasa. xudo xohlasa. Telefon qilish olsin. Obunachilar 10 million so'm qaranglar, ozgina, sozgina, lekin qo'chqor arziydi, o'ta мощный sidan. Unday bo'lsa aloqaga chiqarsa biz so'nggi partiyasini ma'lumotini berishni boshlaymiz akalar. Obunachilar so'nggi partiyamizga qo'chqorni mana bundaqa bahaybat qolgan. Buni ati oxiri yopib qo'ydik, bir maza qilinglar deb akalar. Kallalar дерзкий, oppoq mu turishni qaranglar, kallalar formani. Quloq tashlashlari, kastiyaklar akalar, novvos kastiyaga o'xshaydi bu qaranglar. Oldi kengligi, to'shlari. Mana obunachilar. Mana inshaalloh turishni qaranglar. Qo'chqor akalar o'ta bahaybatidan. O'ta yirigidan mana. Ma'lumotini tez beramiz a buni. Uzunligini qaranglar ey. Umumiy ko'rinish akalar buni. Yoshayligi qanaqa, Dilmurod, buni? Bu 6 tishga o'tdi bu. 6 tish, bitta ochib ko'rsatingchi. Mana. 6 tish ko'rindi, bo'ldi. 6 tish qo'chqorimiz, akalar. Rosa topida ekan, qo'yga qo'shamiz degan akalarimizga o'ta мощный ekan. Dumba разрез lari ham mana bunaqa dahshatidan, akalar, mana. Dumba разрез ni qaranglar. Dakansan, masakansan degan yeridan, akalar, mana. O'ta dahshatidan, мощный sidan. Ko'rinyaptimi? Dilmurodjon, buni narxini bir qulay qilib obunachilarga чётко qilib bering. Metrlab ko'rsataylik birinchi, ha? Narxini ayting, keyin ko'rsatamiz. 15 millionga xayri qilib beraman buni. 15 million. Xayri bor. Xayri ham bor. Xayri ham bor. Akalar, 15 million, lekin arzon aytib qo'ydi. Endi bu bo'ybasini bitta ko'rsataman sizlarga men. Bitta metrni qo'yib yuboring o'sha yeriga. Mana, akalar, mana qaranglar, mana. Metrimiz yerdan balandligi. Ana, uzoqdan olib ko'rsataymi? Mana. Qo'lingizni qo'yingchi. Ko'rinyaptimi? 98 ga boradi. 98, 99 uzunligi ham bitta qo'ying. Uzunligi, akalar, mana bo'ynidan ko'rinyapti. Metr плюс, akalar, metr tugadi, mana dumba mana edi. Metr плюс uzunligi, akalar, 6 tish. 15 million so'm. Доставка si O'zbekiston bo'ylab, aka. O'zbekiston bo'ylab. Obunachilar, mana bu bahaybatini tavsiya qilib qolamiz. Qo'yga qo'shamiz degan akalarimizga tavsiya qilamiz. Qidirib yurganlarga поделиться qilib qo'yasizlar, akalar, mana qo'chqor. Bugungi video съёмка mizni yakunladik. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar, o'tkazgan vaqtlaringizga rozi bo'lasizlar, obunachilar.